Xitoy dunyodagi eng katta havodagi shamol qurilmasini sinovdan o'tkazdi. Yangi qurilma haqiqiy energetik aerostatdir. Uning o'lchamlari juda katta, 60 ga 40 metr. Qurilma gaz bilan to'ldirilgan sharni ulkan halqa qanoti bilan birlashtirib, turbinani massiv havo kanaliga aylantiradi. Korpus ichida har biri 100 kilovat bo'lgan 12 turbo generator mavjud. Shamol oqimi halqa tomonidan ushlanib tezlashadi va ichkariga yo'naltiriladi. U yerda bir necha turbinani aylantiradi. Elektr energiyasi aerostatni yer usti stansiyasiga ulaydigan elektr kabeli orqali yerga uzatiladi. Sinovlar cho'lda o'tkazildi. Kompleksning kuchli shamollarga, ortiqcha bosimga va ko'p martalik parvozga chidamliligi tekshirildi. Yangi qurilma 1500 metrgacha bo'lgan balandliklarda ishlashga mo'ljallangan bo'lib, u yerda shamol an'anaviy ustunlar darajasiga qaraganda barqarorroq va tezroq bo'ladi. Uchar shamol turbinalari olis aholi punktlari, observatoriyalar yoki dala ekspeditsiyalari uchun avtonom energiya mayoqlariga aylanishi mumkin.